And to the song, I'm cool, this is, but I'm bad, yeah. And to me, show that. For a shaman's, yeah, she can be at this, is, but I'm not. And to me, show that. Bold, bold, you know. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, MTV Show bu. Mana shu MTV dastur, MTV Show dasturida sizlar bilan ko'rishib turganimiz juda ham xursandmiz. Hattoki so'zlarimizni ham yo'qotib qo'yamiz. Ha, hozir o'talayapmiz. Men so'zlarni aytib qo'ydingiz, men ham sizga aytib qo'ydim. Bir-bir sizniki MTV Show bumi? MTV Show meniki. Ha, bo'ldi, tushunarli. May muborak bo'lsin. Bahorning so'nggi oyi bu deganiki, yozga bir oygina vaqt qoldi. Kechagina siz bilan assalomu alaykum yurtimizda mart deb ko'rishgandik. Qariyapmiz. Ha. Lekin bilasizmi, may oyini o'quvchilar juda ham yaxshi ko'radi. Sababi bor albatta. 25-may sanasi kuni katta kanikulga barcha o'quvchilar o'tadi va bu yog'ini o'zligi bilishadi nima qilish kerakligini. Lekin o'qituvchilar ham undan ham yaxshi ko'rmaydi. Nega? O'zi katta kanikul aynan o'qituvchilar uchun o'ylab topilgan. O'quvchilar dam olish kerak-ku, lekin o'quvchilardan ko'ra ko'proq o'qituvchilar ulardan dam olgani muhimroq. To'g'ri. Lekin maktab deganingizga, maktab payti zo'r odatimiz bo'lardi bitta. Hozir esimda, sizlarda ham bo'lganmi shunaqa? Har xil maktabda o'qiganmiz-ku. Eshitdingiz-chi, bu bo'lsa kerak bizda. Oppoq bo'yalgan devorda patinkani tashqi tomoni bilan tepardik. Ha, iz tushardi. Uzun qora dog' qolardi. Ha, maza bo'lardi-ku. Maktabda tarixda qoldirishimiz mumkin bo'lgan yagona iz. Ha, to'g'ri. Maktab direktori so'kardi keyin. Tepmalaring, agar shunaqa dog' qolaversa, men remontga ajratilgan pulni remontga sarflashga majbur bo'laman. Keyin nima qilar, remont qilisharmidi? Qanaqa remont, zumna shotkada tozalab yuvganmiz. MTV Show boshladik, mazza qiling, marhamat. Yozga bir oygina qoldi. Hozir Anhorda kimdir cho'miladimi? Lekin oldingi cho'milgan joylarimizda negadir kafe, restoranlar qurilib ketdi. Hozir biroz noqulay cho'milish. Noqulay bo'lyapti. Kimdir ovqat yeb o'tirsa, yondamdan suv o'tib ketsangiz g'alatiroq. Lekin cho'milishlarni ko'proq o'rda tarafda ko'ramiz. Sizni ko'z tushganmiz. Biz ham cho'milardik o'sha paytda Anhorlarda. Siz nimani eslab qoldingiz, Nodir? O'tib ketish kerak ekan cho'milayotganingizda. Demak, ehtiyot bo'lish kerak. Kimdir ko'rib qolishi mumkin. Zo'r edi o'sha Anhorda cho'milish paytlari. Mazzaqat suv lekin muzdekkina bo'lardi, esingizmi? Cho'milganmisiz o'zi, oldin sizdan so'ray. Cho'milganman. Cho'milganman. Uydagilar urisharmidi cho'milib kelsangiz? Biz boshida buni sezmaslikka olardik cho'milishga borguncha. Keyin shunaqa ko'p cho'milardikki, uyga kelganda men cho'milmadim deyishdi. Bahonaga joy qolmasdi. Ko'zlar qizarib, butun basharangiz bilan men sizdan so'ramasdan cho'milib keldim deydigan ahvolga kelgandan keyin uyga qaytardik-da. Endi ursangiz ham mayli, mazax kelyapman. Lekin bekitgan taqdirimizda bir zo'r aniqlash yo'li bordi. Qo'limizni bundoq qilib, bundoq chizishardi. Oo, u yomon. U doping testi, u yomon test edi. Lekin doskaga yozgandek bo'lardi shunda. Cho'milgansan-ku deb yozsa bo'lardi. Dastxat qo'ysam bo'lardi. Hozir unaqa emas. Hozir hamma basseynlarda, Anhorlarda faqat kola muzlatishyapti. Demak, antiqa kafe ochildi. Bu kafe gap shundaki, sovqatlanib turgan paytingiz yondagi anhordan odamlar suzib o'tib ketar ekan. Ofitsiantlar olib kelib bermasak ham nima foydasi? Yo'q. Hozir kafe nomini aytmaymiz, reklama bo'lib qoladi. To'g'ri, bir dunyoning bir chekkasidagi kafe, lekin baribir nomini aytmaymiz. Reklama bo'lib qoladi. Shuning uchun bu kafeda eng hayratlanarli tomoni shundaki, xo'randalar oyog'i ostida baliqlar suzib yurar ekan bemalol. Rostakasimmi? Rostakasim. Haqiqiy baliq. Mana. O. Bu pol. Bu pol. Agar bu shunchaki akvarium deydigan bo'lsangiz, ikkinchi rasm ham bor. Unisini ham ko'rsatishim mumkin. Mana. Ko'rdingizmi? Lekin buni hech qanaqa yangilik joyi yo'q. Yo, to'g'ri ushlangan. Yo, bu sut toshilganda olingan emas, rostdan shunaqami? Bo'lishi mumkin, yaqindagina Buxoroda olingan bo'lishi ham mumkin. Lekin unaqa bo'lmasligi ham mumkin. Shuning uchun, lekin buni hayron qoladigan joyi yo'q, mana Qashqadaryoda, Toshkentda ham ko'p shunaqa kafelar bor asta, nafaqat oyog'ingizdagida baliqlar suzib yuradi. Siz baliq tanlab ko'rsatasiz, o'shanisini pishirib qovurib ham keladi-da. Hali yana bir qadam borungacha. Hali bor.
Lekin u boyagi suzib yurgan birinchi rasmni suratdagi baliqlarni yesa bo'ladimi? Yo, shunchaki suzib yuradigan direktor baliqlarimi? Direktor baliqlari. Ularni so'yib bo'lmaydi. Ularni so'yib bo'lmaydi. Xullas, shunaqangi kafe bor ekan. Agar baliqlardan qo'rqmasangiz, borishingiz mumkin. Fransiyada Abu Ali ibn Sino haykali o'rnatildi. Oo, mashhurga bitta qarsin. Abu Ali ibn Sinoga haykal qo'yildi Fransiyada endimi? Shuncha payt. Qachon edi bular qo'yish kerak edi? Nima bo'lganda ham xursandmiz bundan. Anjumanda Buxoroning musiqa va raqs san'ati noyob namunalari namoyish etildi haykal ochirish marosimida. Joriy yilning 17 aprel kuni Fransiyaning Rueil-Malmaison shahridagi Do'stlik parkida O'zbek bog'i va buyuk qomusiy olim Abu Ali ibn Sino sharafiga yodgorlik haykalining tantanali ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Bu haqda Buxoro viloyat hokimligi axborot xizmati ma'lum qildi. Haqiqatan juda ajoyib xabar. Juda katta ish bo'pti. Xursand, ochiq xursand bo'lib ketdim. Men ham ichimdan xursand bo'ldim. Xuddi mana shu simolarimizni gapirganda sizda ham shunaqa bo'lsa kerak, odam qanaqadir ruhlanib ketadi. Gerdek o'zi hech narsa qilmagan bo'lsa ham, ha, xuddi o'zini aloqasi bordi. Xuddi qanaqadir aloqasi bordi. Xuddi Ibn Sino kitob yozayotganda choy damlab berib turganday his qildi o'zini. Lekin menda hozir alohida men g'ururlandim bu xabardan, chunki Ibn Sino hazratlari aynan Buxoro viloyati Peshku tumani Afshona qishlog'ida tug'ilganlar. Bizlar qishloqdan ikkita qishloq naridada. Hozir aytganingizda shuning uchun alohida hozir uchib yurgan ekansiz. Men ko'rmayapman menimcha, bir xursand bo'lganingizdan. Oyo yerga tegmayapti. Yaxshi. Chunki lekin bu degani afshonaliklar kamroq kasal bo'ladi degani emas. Hamma yoqda shamollash, baribir shamollash. Demak, bugungi dasturimiz mehmonlarini taklif qilamiz hozir studiyamizga. MTV Show dasturining bugungi mehmonlari Muhabbat restorani film ijodkorlari, aktyorlar Shohrux Hamdamov, Sug'jon Azimov va Shahzod Sultonov hamda film rejissyori Ikrom Ali, marhamat kutib oling. Kepsizlar, assalomu alaykum. Men sizga to'rtta choy damlab qo'ydim, xohlasangiz bo'lishing. Lekin sizga ajratiling. Shu joy to'lmasdi. Hech qachon to'lmaganda hali. Oxirgi marta harbiy orkestr kelganda to'ldirganmiz. Choy. Voh, bo'ldi, bo'lishib oldinglar. Hammaga yetdimi? Rahmat, bo'ldi aka. Rahmat. Demak, kino ustida ishlagan butun ijodiy guruhni hammasini taklif etdik bugun. Ya, hammasi emas. Kim qolib ketdi? Ko'pchilik. Texniklar bor, operatorlar, ikkinchi operatorlar, grimyorlar bor. Olasiz chaqiraman, kelishing. Necha kim grim qildi sizni hozir? Operatorlar ham o'sha operatorlar olishibdi hozir. Yo'q. Ijodiy jamoa. Qanaqa o'tdi premyera? Endi mana ijodkorlar ham borishdi, operatorlar. Endi o'zimiz maqtamaymiz-ku, aka, lekin zo'r chiqdi. Taassurot qanday bo'ldi? Necha marta kino ko'rganingizda qanaqa ta'sirlandingizmi? O'shani so'rayotirdi. Yo'q. O'shani so'rayapsizmi? Do'y, to'xtanglar, kelishib olinglar. Birinchi nimani so'rayapsizmi, Shakir aka? Men shunchaki o'zingizni qanaqa his qildingiz premyerada, shuni so'rayapman. Turdim faqat orqada, aka. O'shani so'rayman, oyoqlaringiz og'rimadimi? Yo'q. Nechta gul berishdi? Voy, gulni sanog'i bo'lmadi lekin. O'z to'g'risini aytsam, Azrametov bir qonli syomka dedi. Gul olib boraman desa, men gul olmayman, aka, g'alati-yu. Erkak kishi aytsam, na prinsip gul olib kelibdi-da. O, siz ham oldingiz. Na prinsip oldingiz. G'alati erkak kishi. Endi g'alat bo'lib yursiz. Lekin bitta chiroyli ish qildik. Nima ish chiroyli? O'sha bizga taqdim qilingan gullarni muxlislar tarafdan olib kelingan. Gullarni ota-onamizga berdik. O'sha yerda. Men sizga bitta sirni ochaman, ko'pchilik shunaqa qiladi. Yo'q. Buni rejalashtirilmagandi-da u. Muhabbat restoranisi xayolimda endi boshqa odamda bo'lsa sizlar kirib keldi. Shunga qiziqib so'rayapman, kim topgan bu nomni? Lekin qiziq nom. Mani qiziqtirdi. Aytavering. Mana rejissyorimiz siz topdingizmi? Qayerdan topdingiz? Qayerdan topdingizmi? Bu filmni ssenaristi yozilganda, ssenaristda ishchi nomi meniki bo'lgan nomi. Nima? Meniki bo'l. Ha, meniki bo'l. To'g'ri, yaxshi nom bo'lgan ekan. Ha, kinoning nomi meniki bo'l bo'lgan. Keyin biz maslahat qilib, Shohrux Hamdamov hamda shu ssenarist Dilafruzaliga bir maslahat tashaganman. Kelinglar, nomini Muhabbat restorani qo'yamiz. Nimagaki filmni 80% voqiyasi restoranda bo'lgani uchun, ham bolani kasbi bosh oshpaz bo'lgani uchun, muhabbatini ham restoranda topgani uchun Muhabbat restoranini nomlashga qaror qildik va hamma ma'qulladi. Demak, sizdan chiqqan g'oya. Sizlarga
bir deganda yoqdimi yoki o'ylab ko'rdinglarmi? Yo'q, meniki bo'l ham yaxshi aniq edi. Birinchi o'sha ishchi nom meniki bo'l o'zi qoluvdi. Keyin qarasang muhabbat restorani fikrlashdik, boshqacharoq eshitildi. Yaxshi eshitiladimi muhabbat restorani? Yo, endi yaxshi eshitilishga eshitiladi-ku, lekin men butun Toshkentda Shohruh Hamdamov suratlari bilan meniki bo'l degan yozuvni ko'tara olmagan bo'lardim. Unda to'g'ri. Undan ko'ra muhabbat restorani yaxshi. O'zgacha nom bo'lsin dedik-da, meniki bo'l yoki boshqacha nomlar har doimgidek filmlarga o'xshab qolmasin degan maqsadda muhabbat restorani. Chunki kinolar ko'p-da, lekin sen men uchun yoki men sen uchun, keyin u un uchun chiqadi, keyin bu un uchun chiqadi. Shuning uchun oxirgi kim-kimniki o'zi degan. Keyin tugaydi seriya. Demak, muhabbat restorani asli nomi meniki bo'l ekan. Ishchi nomi hozir muhabbat restorani, restorandagi muhabbat haqida va bosh oshpaz bo'lar ekan. Shohruh Hamdamov bosh oshpaz bilishmi? Kino boshlanadi, restoran ichi bo'ladi. Yo'q, bo'ldi. Biz boramiz, boramiz. Siz bosh oshpaz rolini o'ynayotgan ekansiz. Ovqat pishirish bilasizmi o'zi? Yo'q, aka, shirchoyda bekorga ishladim. O'shani ko'rganimdan so'rayapman. Yo, to'g'ri, shirchoyda ishlaganim juda ham ko'p foyda berdi. Ovqatlarni hammasini o'zim qildim lekin aka. Nima ovqatlarni? Aldab bo'pti, bo'pti xo'p, aldadim. Hammasini emas, bitta ikkitasini o'zim qildim. Yo'q, umuman qilmabsiz, bo'ldi, tushunadingiz. Bo'lka non kesgan. Yo, nimadir ovqat pishirishni bilasizmi o'zi hayotda? Yaxshi bo'lgan. Nimaga? Bilmayman, aka, hech nima bilmayman aka. Tuxum qovurish, kalbasa qovurish, kalbasani ikkita chetimda to'rttaga bo'lib qovurish. Yulduzcha qilib qovurish. Dumaloq-dumaloq qovurish. Xullas bir 15 xil ovqat chiqadi. Geometriyada nechta xil figura bor? Sog'diyona Azimova deb. Nimaga Sog'diyona? Sog'diyona Azimova Mirshagar. Yo'q, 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 Sog'diyona. Sog'diyona yozilgan pasportda. Qattog'i mana o'tdi. Qattog'i. Sog'diyona. Yo'q. Chiroy pasportingizda nima yozilganini hali keyin alohida ko'ramiz. Ha, xo'p. Hozirgacha so'ramoqchi bo'lganim. Suv ichib olgin. Sizni pasportingizdagi ismingiz aloqasi bormi muhabbat restoraniga yo yo'qmi? O'zingiz nima deb o'ylaysiz? Menimcha aloqasi bor. Ya bilmadim. Nimaga ishonch bilan aytding butun xalqqa, ha, iste'dodim uchun deb hech kim qarshilik qilmaydi. Hammamiz 200 nomachilik qilishi bilan. Yo'q, ey, qonga gapirsiz. Siz qaysi obrazdasiz? Iste'dodim uchun shu obrazga to'g'ri kelgani uchun maslahatlashgan holda. Ismim Malika-ku. Ayo, endi Sog'diyonani o'zi shu Malika obraziga tanlang. Hozir hal qilib olishsin. Juda ham inoq jamoa. Xo'y, siz qaysi obrazdasiz? Siz hozir bosh oshpazni yori, sevgilisi, ofitsiant, haydovchi. Kim? Qanaqa obraz? Yoki shunchaki o'tiribsiz bu yerda? Yo'q. Yoki shunchaki chaqirishdimi bugun? Siz nima meni chiqishtirmayapsiz? Ko'chada birga ko'rib, gap-gap qo'shtirmoqchi bo'lmadim. To'g'risini aytsam, kastingga siz obrazingizga birinchi Baxtiyor borganda o'rniga siz oldingiz. Shuning uchun alamin olyapsiz hozir. Yo'q, kinoda Shohruhi ovqatlarini muxlisasi bo'laman. Ya'ni ovqatni yaxshi ko'rgan, ovqatni qilishni bilmaydigan. Shunaqa bo'ladi. Shunaqa ham qiyin obraz bo'ladimi Shohruhni ovqatlarini muxlisasi. Demak, faqat ovqatlangani kelib turasiz restoranga bo'ldi. Butun film davomida ovqatlandingiz. Ha, faqat ovqatlandim. Nechi kiloga semirdingiz? Voy, ozib ketdim. Endi mana biz bilib oldik Shohruh Hamdamovning oshpazlik mahoratlarini. Ovqatlariga muxlis bo'lganman dedingizmi? Kim topgan o'z bu g'oyani? A, voy, boshqacharoq versam kerak. Shohruh, g'oya muallifi siz ekansiz degan gaplar bor ekan, uzun quloq gapiga qaragan. Yo'qmi? Yo, yo, to'g'ri, ma'lum bir qismi. Hayotingizdan olingan g'oyani Sardor Zokirov degan o'zimning og'aynim bor, rahmatli Zokir Mo'minov o'g'li. Ikrom aka, Sardor, o'zimiz bir kichkinagina uyda o'tirib, o'zi boshqa maqsadda yig'iluvdik. Boshqa o'zi dramatik yo'nalishda yozayotgandik, keyin u to'xtab qoldi yarimida. Shundan keyin restoran haqida gap ochilib ketdi, o'sha yerda o'zdi kelib qoldi shu fikr, keyin uchalamiz shu to'ldirib Dilafruzali bilan ssenarist bilan maslahatlashib hayotingizdan olingan degan joylari lof, to'g'rimi? Yo, bo'lganmi? Bir qismlari. Endi bo'lishi mumkin-da ijodkor hayotda men mana qanday narsa bo'lganim bo'ladi. Shunaqa bir joylari bormi, lekin aynan etishi shart emas, mana bu joyda. Yo, bo'lmagan, lekin etmay qo'y qoldi shunda bo'ldi. Hozir kelganingizdan biri 3 ta odam e'tibor bergan bo'lsangiz, talash tortib javob berishyapti-da. Lekin o'rtada chaqirib jim o'tiribdilar. Nimaga? Siz qanaqa qo'shilib qoldingiz bu guruhga? O'zi majburlashdi. Yo'lda ketayotdim.
Shohruh bilan bitta klipda o'ynagandik, Alamlar degan klipda o'ynadik. Voy, anu emas lekin, Alamlar. Unaqa demagan bo'ldi. Alamlar degan. Yo'q, nimaga aytib berishsin, xo'sh, Alamlar o'ynagandik, o'sha klipda o'ynagandik. Menga qiziq tomoni nimaga Alamlar klipida ikkita o'g'il bola o'ynagan, uni hozirga yetamiz. Aka-uka rolni o'ynagan. Ha, aka-uka. Ke o'shandan keyin o'sha payt o'sha kinoni harakatida yurgan payt edi. Keyin taklif berib qoldi menga, mana shunaqa o'ynaymiz o'rtoq deb. Keyin borib eshitdim. Ssenariyini menga yoqdi. Ha, sizga ssenariyni o'qib berishdi. O'zingiz o'qimadingiz. Yo'q, aytib berishdi, keyin men o'qib oldim. A, shunchalik. Birinchi prezentatsiya bo'ladi ku. Qog'ozga ham yo'q. Birinchi prezentatsiya qilib berishdi, keyin. Bu kichkinami, lekin aka bittasi bilaman. Bir xil insonlar mana yuz yorug' yuz bilan ayta olamiz, to'g'rimi? Mana kameraga qarab konfet degan so'z ibora bor, to'g'rimi? O'zbek kinosining ichida bizda bitta kichkinagina konfetimiz ham, chupa-chupsimiz ham yo'q. Lekin hamma mana shu yerda o'tirgan aktyor, chiroq ustasidan grimyorlargacha tortib hammasi o'z haqini olishgan. Kassadan beraman yoki keyin tushuntirib yuborishlar bo'lmagan, chunki o'zi kichkinagina. Shunaqa deysiz-ku, kichkinalar ham kattalik qilib qoladi. Yo, lekin haqiqatdan agar hazardan tashqari aytadigan bo'lsak, ko'p film ijodkorlarini taklif etamiz, bilinib turadi aynan qanaqadir loyiha ularni faqat birlashtirib turgani. Hozir sizlar bilan gaplashamiz. Haqiqatdan xuddi sinfdoshdan chaqirgandek gaplashib o'tiramiz biz sizlar bilan, to'g'risi. Faqat bittasi 5-sinf sinfdan qo'shilgan, sizlarga aralashib turibdi. Mana 5-sinf sinfdan qo'shilgan. Mana ko'rdingizmi, hozir mana siz qarang, Umar Shakar aka, bu fikringizga bizni bir ahilligimizni yana bir sababi, mana Shohruh Hamdamov bilan birgalikda harbiy xizmatda birga xizmat qilganmiz-ku. Biz harbiy xizmatda tanishganmiz. 2016 yil biz Shohruh Hamdamov bilan harbiy xizmatda buni hammasini o'ylab borgan, qaytganimizdan keyin kino qilamiz, kino olamiz yoki nimadir yangilik g'oya qilamiz deb o'sha yerda maqsad qo'ygandik. Mana nasib qilgan ekan, shu 2019 yil chiqardi shu filmni. Bizni yaqinligimizni sababi ham shu, biz san'atdan tashqari tanish bo'lib yaqin aka-uka bo'lganmiz. Lekin yaxshi puxta o'ylagan ekansizlar 3 yildan keyin. Barchalari kliplarda ko'p ko'ramizda. Men o'zim ham klipda o'ynayman, misol uchun. Lekin ba'zi bir shunaqa aktyorlar borki, men klipda o'ynamayman degan gaplarni gapirishadi. Nega uni? Ma'lum summagacha. Ha, aktyor klipga tushish kerakmi? Endi O'zbekistonda ha. Gollivudda yo'q. O'zbek aktyorlari Gollivuddachi? O'zbek aktyorlari Gollivudda yo'q. Yo'q. Bor-ku. Tugallangan jumla. U bor, u bor. Bu yo'q. Haqiqatni gaplashaylik hozir. Ha, Baxtiyor aka, to'g'ri aytasiz. Mana yaqinda ham to'g'risi, masalan, aktyor ko'p klipda o'ynasa, klipchi bo'lib qoladi. Shunaqa aktyorlarimiz bor, klipda o'ynayverib hozir rejissyorlarimiz shiqatga chaqirmay qo'yishdi-da. Mana oxirgi chaqirishgani Muhabbat restoraniga bir amallab chaqirishdi, lekin. Yo, endi siz ham oxirgi payt ko'p kliplarda ko'rdingiz, aynan shuning uchun savol tushdi hozir. Xo'p, mana men. Asabiylashma. Men 1 yilda o'ynasam, aka 3ta klipda o'ynayman. Ja, bo'lsa 4ta. Endi hozir 2ta, 1ta. Endi hozir qaror qildim 1-2 yil tanaffus qilishga. Nimaga? Normalni bo'ldi. Yo'q, odamni masalan pulga qiziqib klipda tushsangiz yaxshi, pulini beradi. Nimadirlar qilasiz u pulga, lekin u keyinchaligingizni to'sib qo'yishi mumkin-da. Qani qaysi javobda? Rejissyor sifatida Ikrom akani ham eshitdingiz, nima deysiz? So'raydi, Ikrom akadan ham. Ikrom aka klipga chaqirsa tusharmidingiz? Yo, men o'zim klipga chaqiraman. Ha. Yo'q, boshqacharoq qo'yaylik savolni. Aktyorni kinoga chaqirayotgan paytingizda uni qanchalik kliplarda ko'p ishtirok etgani siz uchun ahamiyatga egami yo'qmi? Ahamiyatga ega desam ham bo'ladi. Endi men o'zim asosiy 10 yillik ijodim klip bilan bo'lganda, ko'proq klip suratga olganman shu kungacha. Aktyorni qanchalik klipda o'ynab turib, kinoga taklif qilish borasida bo'ladigan bo'lsa, men bu narsaga ana qilaman, to'g'ri qabul qilaman. Nimagaki? Chunki o'zim klipda birinchi sinab ko'raman da aktyorni. Chunki klip mini film deganda, shu kichkina filmcha qilib turib, shu klipda sinab ko'raman. Endi Shohruhning gapiga 100% qo'shilishimning sababi ham bor. Klipda qancha ko'p chiqqani sari baribir xalq to'yadi deb o'ylayman. Bu narsasiga bu gapiga jon bor bu gapida. Xalq bari to'yib qoladi qancha ko'p chiqqan sari. O'shaning uchun klipda ham chiqish kerak. Siz aytganingizda qassob o'ynamaydi klipda, aktyor o'ynaydi. Kamroq chiqsa, menimcha yaxshi bo'ladi. Yarmiga chiqsin klip. Unda chiqadi. Bir yilda mana kvartaliga bo'ladigan bo'lsa, kvartaliga bitta klipda chiqib turib, yiliga bitta yoki ikkita kinoda o'ynasa, menimcha normal bo'ladi deb o'ylayman. Endi bitta savol, bitta javob yana. Uzr. Endi bitta savol oilani qanaqa. Men dardim ochildi-da endi. Bo'l, shuning uchun gapir. Inson birinchi ishini klipdan boshlasa,
Endi bilmadim, uni O'zbek kino milliy agentligi rejissyorlari qabul qiladimi yo'mi bilmayman. Davlat kinolarida professional ijodkorlar ishlaydi-da, operatordan tortib, zvuk rejissyorgacha hammasi shu 20 yil 30 yil insonlar, yoshi katta insonlar. Grimyor yordamchisi bizda bitta grimyor bilan ham kostyumerlik qilib ketishadi. O'shandan fundamenti bo'lsa, go'z kinolardan. Mashina yaxshi rejissyorlardan ustiga klip taqlasa bo'ladi-da u narsani. A klip ustiga go'z kinoni taqla bo'lmaydi-da, klip tushib ketib qoladi. O'ke, tushunyapsizmi? Mana taqlash kerak. Mashina narsani nima desam bo'ladi? Aytmoqchimanki, klipda ko'p o'ynash zararli ekan. Buni mana yaxshi aktyorlar hammasi biladi. Kim bo'lishdan qat'i nazar. Ulug'bek Qodirovmi, Bobur Yo'ldoshovmi? Klip baribir ko'p bo'lsa bo'lmaydi. Bu mani shaxsiy fikrim, lekin ular ham fikri manikiga o'xshaydi, men bilaman chunki. Chunki hozir bu mani shaxsiy fikrim, lekin u eng to'g'ri fikr deb aytasiz. To'g'ri gap. Juda ham kamtarona javob bo'ldi. Xo'sh. Hozir mana sizni ham sezgan bo'lsanglar, Sug'jon Azimov bitta boshida qisqa qilib, ha, chaqirishdi, keldim dedilib bo'ldi. Siz bunaqa jahl bilan, shohruxlar bilan qanaqa ishladingiz kino? Yo'q, hozir men ham shunga qiziqib qoldim. Lekin men bekorga chaqirdim seni shunda? Yo'q, siz qanaqa ishladingiz bu odam bilan? O'zi birinchi klipda ishlaganmiz shohrux bilan. O'shani o'zida yetarli bo'lmadi, tushunmadingiz bu odam bilan ishlash qiyinligini? Yo'q, shohrux bilan ishlash juda ham oson. Chunki yaqin o'rtog'im. Alega umumiy yaxshi ishlaganda bemalol ishlaganman. Boshqa anu debyutant aktyorlarga o'xshab, anu qiynalib, do'ndirab yoki bo'lsa hayajonlanib, mast emas. Sizga gap ketmayaptimi? Yo'q, yo'q. Yo'q, bu bilan Shahzod bilan ham ishlash oson. Hozir serialda birgamiz. Bola yaxshi. Hozir serialda? Bolada o'sish bor. Qaysi serialda sizlar hozir birga? Jurnalist serialda birgamiz. O'x. Demak, kinodagi birga ishlab, undan keyin pauza bo'ldimi serialga o'tishdan oldin yoki o'shandan bir orada kino bitib ketgan mancha? Yo'q. To'g'ridan to'g'ri serialga o'tib ketdinglar. Hali pauza bo'lganmi? Pauza bo'lmadi, yo'q. Yo'q. Zo'r. Ish bo'lgan yaxshi. Demak, bir-biringizni juda ham yaxshi tushunasizlar. Nafaqat sizlar kerak, umuman butun jamoa, hozir aytganimizdek sinfdoshlaringiz haqiqatdan bir-biringizni juda ham so'zsiz kerak bo'lsa tushunayotgan joylar bo'lyapti. Va film nomi Muhabbat restorani bo'lgani uchun biz kichkinagina konkurs o'ylab topdik. Hozir bir-biringizni tushunishingizni restoran mavzusida sinab ko'ramiz. Xo'p, aka. Tayyormisizlar? Demak, tayyor bo'lsanglar boshladik. MTV show davom etadi bizda Muhabbat restorani. Marhamat. MTV show dasturida Muhabbat restorani. Juda ham oson konkurs. Sizdan hech narsa talab qilinmaydi. Faqat bir-biringizni ovqatlantirib qo'ysangiz bo'ldi. Qarash qiling. Butun kinoda ovqatlantirganim kammidi bularni deganda. Mana sizlarga shirinlik. Ye, u bir yeb tashlash kerakmi? Yeb tashlash kerak. Bo'l, valla olinglar, davayt. Yeb tashlash kerak. Stop. Faqat sharti hammalarning ko'zlarini bog'laymiz hozir. Siz Sug'jonaga, siz Shohruxga. Shohruxga. Yo, men ularga yedirsamchi. O'zaro kelisha olaylik, kim yedirish kerak? Men yedirdim. Men yedirdim, aka. Qo'shni topgan. Biz yetib bo'ldi, men. Farqiga kelisha olaylik o'zaro demasak. Yo, sizlarga aytilmadi, sizlarniki aniq, bularniki sizlarniki aniq. Bo'ldi, demak. Kelishdik, ko'zlarini bog'laymiz. Ikkinchi qo'l bilan ushlab turish yo'q. Ikkinchi qo'l bilan tekshirib olish yo'qmi? Yo'q, bitta qo'l bilan tekshirish. Og'zini ochib qo'lingizni ochib. Tekshirish qanaqa tekshirish? Shunaqa bo'lmaydi. Oke, siz gapirib turasiz, men bunday eshitib, qaraqa siqib bo'ldi. Men ko'p turish turungacha savdor kelaman. Bitta og'zingizni kattaroq ochib. Eng qizig'i birasiniga chiqdan qo'rqdim. Atak burningiz ham kattaroq deb bo'ldi. Shu ketadi, shakadagi yaxshiroq ana qilingiz kerak. Shiketada bu. Ha, qattaroq ana qiling. O'zi ham, hamma ham qalin ekan, shoh g'oshim ko'rinmaydi. Sizning ichingizni ko'rsatib, to'g'ri yediradi. Hoz bashariga chapdi. Sal qattiq. Hayzar eslatib o'tamiz, qo'lni yundirishdi hozir. Bo'ladi. Qo'limiz. Burun ishlayaptimi? Ha. Havo bo'lsa bo'ldi. Ha. Qo'llikni yuvdirdik, lekin pirojni qayerda turganini bilmaysiz. Shuning kerak. Bo'ldimi? Hammani ko'z yopig'a. Yutish kerakmi endi bu nima qilish kerak shunda? Kim birinchi yeb bo'lsa, o'sha g'olib. Voy. Shohsan yegani yaxshi ekan, qo'lni kattaroq. Demak, sen yeganing yaxshi ekan, og'zing kattaroq, mana boshlandi. Harbiy xizmat. Siz burningiz ham kattaroq, ikkala sekirib ketaveradi, chiqib qo'y. Uzurroq aman. Xo'sh. 1. Boylandim. 2. Siz bitta ov oling, mana qo'lingiz, ov oling, mashinani to'xtating. Yo'q, to'xtayman. Men yediraman ularga. Shohni yedirarkan. Ha, sizmi? Mana. Mayli, mayli, shuni kam yedirsin. To'xtang, boshlamay turamiz. Gapiring. Mana. 1. Gapiring.
Shohruh. 2. Hammasini mi? Vaqt ketdi, hammasini. Kim birinchi yeb bo'lsa o'sha g'olib. Ovoz chiqaringlar, topib olish topdinglar. Poylashyo, Shohruh poylashyo. Poylamayman men oldi. Tezroq ye, hammasini yedramiz o'ke. Hammasini. Bosh bosh hozircha Sug'jon Azim va yutyapti. To'g'ri kelavering. Lekin zo'r zo'r. Davay, davay, bo'ldi. Bosh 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 bosh. Bo'ldi, azgina qoldi. Bosh bosh qo'y Sug'jon, Sug'jon. Baravar bo'lib qoldi. Sug'jon Azim yutyapti hozircha. Ya, bular ham yomon qotdi. Qo'sh, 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 tezroq, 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 hozir uxlayib olishadi. Et qilib qolaman. Bo'l, ozgina qoldi, ozgina qoldi. Oka, tezroq yesangiz-chi? Ozgina qoldi. Bo'ling, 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 bo'ling. Bo'ling, bo'ling, tezroq. Men bir yeb oldim o'sha, men bir. Hozir yeb olishadi. Bo'ling, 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 sug'dani, sug'dani, sug'dani. Stop. Stop. Bo'ldimi? Stop, bo'ldi. Nega? Chunki bular bir hafta oldin yeb olishdi. Yo'q. Bo'ldi, ko'zingizni ochishingiz mumkin. Ko'zingizni ochishingiz mumkin. Rahmat sizlarga. Tohtay, tohtay, tohtay. O'lim shiradi. Gul har holda ikromga emas. Xo'sh, menga bering, menga bering. Stop, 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 stop. Hech narsa qilmay turamiz. Bugungi ko'rsatuvimiz mehmonlari Muhabbat restorani film ijodkorlari bo'lishdi. Katta rahmat sizga. Keyin bemalol artsangiz bo'ladi. Xayr, salomat bo'ling. Keyingi dasturlarda ko'rishguncha. Toshkentlik go'zal xur, tinglas so'zim shoshmay